Assalomu alaykum guys. Yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan birgalikda juda ham bir ajoyib mavzuni ko'rib chiqmoqchimiz. Medical Englishni. Ajoyib bir mavzulardan biri desak ham bo'ladi. Sababi cardiovascular sistemga qiziqadiganlar juda ham ko'p. Bugun shu mavzuga oid ajoyib bir kasallik to'g'risida juda ham qiziqarli bir maqola tanlab olganman, artikel. Shu artikelni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib tushuntirib beraman. Unda boshladik. Coronary artery disease. Nomidan ham aytib turibdiki, ya'ni coronary artery disease. Koronar arteriya kasalligi. Koronar deyapti. Endi coronaryni mana bu meaningini ko'radigan bo'lsak, grek tilidan corona, ya'ni toch, o'zbek tilidagi tarjima qiladigan bo'lsak, ya'ni lotin tilidan ham kirib kelganligi uchun o'sha corona shuni nomiga ham coronary artery, ya'ni coronary deb nomlangan, ya'ni tortismoni arteriya shunaqa. Endi biz coronary arteriya kasalligi deb ham hozir mana shu maqolada aytib ketsak ham bo'ladi, yaxshiroq. Shu variant ma'qulroq. Unda ketdik. Coronary artery disease, demak CAD, is a common type of heart disease. Demak, koronar arteriya kasalligi deyapti. Yurak kasalligini, mana bu joyda type of heart disease deyapti. Yurak kasalligini ko'p uchraydigan, common degani ko'p uchraydigan, ya'ni eng ko'p uchraydigan turlardan biri. It affects the main blood vessels that supply blood to the heart, called the coronary arteries. Endi buni tahlil qiladigan bo'lsak, it affects the main blood vessels that supply blood to the heart. Mana shu joyigacha bir tushunib tarjima qilib olamiz. It affects deyapti. Ya'ni ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni u nimaga ta'sir ko'rsatadi? Endi davomini ham o'qiymiz. Hozircha ta'sir ko'rsatishini bildik. Endi mana bu qismdan tarjima qilamiz. Mana bu, ya'ni yurakni, ya'ni yurakka qon bilan ta'minlaydigan qon tomirlar bor, bilamiz yurakni. Mana shu yurakni qon bilan ta'minlaydigan supply degani ta'minlamoq. Supply blood, qon bilan ta'minlamoq. Asosiy qon tomirlariga ta'sir ko'rsatadi. Demak, umumiy qilib tushunib olamiz. Yurakni qon bilan ta'minlaydigan the main blood vessels, asosiy qon tomirlariga ta'sir ko'rsatadi. Ta'sir o'tkazadi. Called the coronary arteries. Demak, koronar arteriyalar deb nomlanadi. Called. Mana bu called so'zi mana shu joyni bitta belgilab olamiz. Mana shu called so'zi ko'p joylarda, juda ham ko'p tekstlarda, har xil turli xil mavzularga oid o'sha matnlarda mana shu so'zni juda ko'p uchratganman. Bu so'z masalan endi birinchi marta masalan tarjima qiladigan mana shunaqa artikllar masalan o'qiydigan o'quvchi talaba bo'ladigan bo'lsa buni tushunmasligi mumkin nima ekanligini. Va mana shu narsani eslab qo'yish kerak. Cold
xohlagan bitta tekstga kelganda cold the nimadir nimadir. Cold the nimadir nimadir. Cold and nimadir nimadir. Xuddi shunaqa, ya'ni deb nomlanadi degan tarjimani beradi. Davom etamiz. NCAD, ya'ni coronary artery disease. There is reduced deyapti blood flow to the heart muscle. Bu nima degani? Aytmoqchiki, mana shu coronary artery disease-da there is reduced blood flow to the heart muscle. Ya'ni yurakka, ya'ni yurak muskuliga keladigan qon oqimi bor. Mana shu biz bilamiz, yurakka keladigan qon tomirlar bor, hamda ketadigan qon tomirlar bor. Mana shu yurakka keladigan qon tomirlar orqali keladigan qon oqimida, ya'ni qon oqimini blood flow degani, blood flow degani bu nima? Ya'ni qon oqimi degani. Mana shu qon oqimi, ya'ni yurak muskuliga keladigan, yurak muskuliga keladigan qon oqimi reduced bo'lyapti, deyapti. Reduced degani bu kamaymoq degani. Reduced bu so'z ham juda ham ko'p kelgan tibbiy o'sha matnlarda reduced deb keladi, reduced. Ya'ni kamaygan. Ya'ni nimadirni kamayishi. Umumiy bitta tushuncha xulosa qilib olamiz. Yurak muskuliga yetib keladigan qon oqimi kamaygan deyapti. Kamayadi. Mana shu kasallikda, ya'ni coronary artery disease-da. A builds up of fats, cholesterol and other substances in and on the artery walls. A condition called atherosclerosis usually causes coronary artery disease. Juda ham katta bo'lishiga qaramasdan bu gapimiz, lekin juda ham oson tarjima qilish uchun. Ya'ni ketma-ketlik bo'yicha chiroyli tarjima qilib olamiz. Built up. Built up degani bizada, ya'ni built up degani nimadirni to'planishi. Ya'ni nimadir, masalan, bo'lishi mumkin, suvga nisbatan aytilishi mumkin. Yoki qanaqadir bir other substance, qoldiqlar, qanaqadir moddalar, ortiqcha moddalar, keraksiz moddalarni to'planishi haqida gap ketganda belt up ishlatilishi mumkin. Xuddi shunaqa, ya'ni yig'ilish, yig'ilmoq, bir joyga to'planmoq, xuddi shunaqa ma'noda keladi. Demak, nimalar yig'ilgan ekan? Fats deyapti, ya'ni yog'lar, cholesterol. Bularni belgilab ketamiz. Cholesterol. Kengisi, ya'ni cholesterol bilamiz. And other substances, ya'ni boshqa moddalar deyapti. Endi u boshqa moddalar bo'lishi mumkin. Qon tomir ichida bo'layotgan holat bo'lganligi uchun bu condition blood clot bo'lishi mumkin. Ya'ni qon laqtalar, qon qoldiqlarini to'planishi, other substances. O'sha ma'noda ham tushunsak bo'ladi. Endi boshqa moddalar deyapti, boshqa o'sha substanceslar. Va deyapti, on the artery walls. Ya'ni arteriya devorlarida. Mana bu walls degani, wall degani o'zi devor degani. Endi bu joyda artery walls deyapti, ya'ni arteriya devorlarida degani. Ya'ni arteriya devorlarida nimalar yig'ilarkan? Ya'ni yog'lar, fats, cholesterol and other substances. A condition called atherosclerosis. Deyapti. Ya'ni aytyaptiki, mana shu holat condition degani, condition degani bu holat degani. Xuddi mana shunaqa holat.
Ayni holat to'g'risida gap ketayotganligi uchun a condition deb aytyapti. Condition called atherosclerosis. Ya'ni bu holat ateroskleroz deb nomlanadi. Demak, qanaqa holat ateroskleroz deb nomlanar ekan? A build up of fats, cholesterol and other substances in and on the artery walls. Ya'ni arteriya devorlarida yig'iladigan yog'lar, xolesterol va boshqa substanslar, boshqa moddalar yig'ilsa agar, mana shu narsa ateroskleroz deb nomlanar ekan. Buni ham belgilab ketamiz. Keyingisi usually causes coronary artery disease deyapti. Ya'ni odatda mana shu narsa demoqchi, xuddi shunaqa, ya'ni ateroskleroz odatda sabab bo'ladi nimaga? Coronary artery disease-ga. Ya'ni arteriya, koronar arteriya kasalligiga. Endi davom etamiz. The built up cold plaque makes the arteries narrow. Mana shu joyda bitta narsani zo'r bir nima deydi? Mana shu tekstni, mana shu gapchani o'zini tarjima qilmasdan turib, ya'ni bitta mana shu joyni bilib turib, mana bu joyni nima ekanligini tushunsa bo'ladi. Ya'ni tibbiyot talabasi bu narsani tasavvur qilib biladi nima ekanligini. Ya'ni the built up cold plaque deyapti. Ya'ni mana shu yig'ilgan narsalar cold plaque, ya'ni blyashka deb nomlanadi. O'zbek tilida blyashka deymiz. Endi ingliz tilida cold plaque deyapti, plaque. Endi tasavvur qilamiz, arteriya devorlari haqida gap ketdi. Fatslar, cholesterol, other substanceslar yig'ildi. Yig'ilgandan keyin nima ekanligini bildik, nomini. Qanaqa nomlanishini. Endi tasavvur qiladigan bo'lsak, tomir devorlariga yog'lar, xolesterol va boshqa moddalar to'plangandan keyin mana shu tomir ichi kengayadimi yoki torayadimi? Albatta torayadi. Chunki masalan o'sha tomir aylana ko'rinishda, ya'ni aylana uzun tomir bo'ladi-ku, masalan tasavvur qilamiz. Bitta tubani oladigan, naychani oladigan bo'lsa, xuddi mana shu naycha, naychani ichi qanaqadir ortiqcha keraksiz bir moddalar bilan to'lgan ichi. U naychadan keyin suv ichishi juda ham qiyin bo'ladi. Xuddi mana shunaqa holat mana shu joyda bo'lyapti. Ya'ni arteriya devorlarida to'plangan ortiqcha moddalar, yog'lar, xolesterol va mana shu narsa nimaga sabab bo'lyapti? Makes the arteries narrow. Ya'ni arteriyalarni torayishiga olib kelyapti. Torayib qolyapti arteriyalar. Va o'z-o'zidan mana shu joyda xulosa qilib ketish mumkin, arteriya qon tomirlari devorlarida to'planayotgan narsalar natijasida arteriya torayigandan keyin avtomatik tarzda qon oqimi sekinlashadi, ya'ni kamayadi. Birinchidan, ikkinchidan yetarlicha qon kelmaydi yurakka. Yoki yetarlicha qon yurakdan chiqmaydi. Xuddi shunaqa holat bo'layapti mana shu joyda. Davom etamiz. Coronary artery disease often develops over many years. Mana bu joyga e'tibor qilamiz. Over many years deyapti. Ya'ni over many years degani for a long period of time. Ya'ni uzoq muddat davomida, ya'ni uzoq muddat. Ya'ni bir kunlik, bir oylik yoki bir yillik narsa emas bu. Rivojlanadigan kasallik emas bu. Bu
Ya'ni masalan, tasavvur qilaylik, uyimizni oldidagi masalan bitta ariq, ya'ni kichkina bir ariq o'tgan bo'lsa agar, mana shu ariqda masalan asta sekinlik bilan yillar davomida, over many years, yillar davomida har xil keraksiz qumlar, loy, boshqa boshqa narsalar to'planishi natijasida kichrayib qoladi. Ya'ni suv o'tishi keyin qiyinlashadi. Xuddi shunaqa holat mana shu joyda bo'lyapti. Ya'ni birdaniga bo'ladigan narsa emas. Birdaniga to'satdan shunaqa holat rivojlanadigan narsa emas bu. Bu bunaqa kasallik emas. Bu yillar davomida rivojlanib keladi. Ya'ni mana shu joyda ham aytyapti. Often develops deyapti. Ko'pincha rivojlanadi, ya'ni over many years. Yillar davomida. Ko'p, uzoq muddat davomida. Endi simptomlarga endi to'xtalamiz. Bu joylari endi umumiy xulosa qilib ketish uchun ma'lumotlar berib ketiladi. Unda ketdik. Symptoms are from the lack of blood flow to the heart, deyapti. To'liq tarjima qilib beraman, undan keyin bir ikkita tushunib olishimiz kerak bo'lgan kerakli bir frazalar bor, ya'ni foydali bir strukturachalar bor, mana shularni tushunib olishimiz kerak. Demak, aytyapsizki, yurakka keladigan qon oqimini, the lack of degani kamaymoq, yurakka keladigan qon oqimini kamayishidan, deyapti, simptomlari kelib chiqadi. Ya'ni simptomlar yurakka keladigan qonni kamayishidan kelib chiqadi. Ya'ni o'z-o'zidan simptom kelib chiqmaydi. Tushunarli, ha? Ana endi mana bu joyda to'xtalib o'tish kerak. The lack of blood flow. Nima degani? Bu degani, ya'ni the lack of blood flow degani qon oqimi ne kamayishi. The lack of water, the lack of nimadir, the lack of nimadir. Mana shu joyda bir nechta example sifatida gap tuzib ketishlaringiz mumkin. Chunki aynan shu lack of bilan boshlanadigan narsalar juda ko'p. Ya'ni example sifatida berib ketadi mana shu tibbiy tekstlarda. Bitta masalan hozir yurakka oid narsani o'qiyotgan bo'lsak, bu bo'lishi mumkin aristemasga oid narsalar, masalan the lack of water deb, masalan aristemasga qaysidir matnni ichiga tashlab ketishi mumkin, xuddi shunaqa strukturani. Bu umumiy bitta shunday tarjima qilinadigan narsa, masalan alohida olib the lack of blood flow tarjima qilish umuman kerak emas. Ya'ni yana bitta tavsiya, tibbiy masalan tekstlarni yoki xohlagan bitta artiklni, xohlagan bitta masalan ingliz tilida tayyorlanayotgan paytimizda o'sha matnlarni tarjima qilayotganimizda umuman alohida alohida lug'at sifatida tarjima qilish umuman noto'g'ri. Shuning uchun umumiy narsalarni o'rganib ketish kerak. Davom etamiz. They may include chest pain and shortness of breath, deyapti. Ya'ni aytmoqchiki, ular deyapti, they, ya'ni ular o'z ichiga olishi mumkin. Ya'ni endi simptomlar haqida gap ketyapti-ku. Ya'ni simptomlari aytdik, the lack of blood flow. Yurakka keladigan qon oqimini kamayish natijasida simptomlar kelib chiqdi. Endi ular deyapti, bo'lishi mumkin, ya'ni o'z ichiga olishi mumkin. Include deyapti, ya'ni bu o'z ichiga olmoq degani include. Ya'ni o'z ichiga olishi mumkin. Chest pain and shortness of breath deyapti. Ya'ni ko'krak qafasidagi og'riq, chest pain degani ko'krak qafasidagi og'riq, shortness of breath nafas kamayishi, nafasni kamayishi desak ham, nafas yetishmovchiligi, nafas olish qiyinlashdiki, qisqardiki, nafas yetishmovchiligi kelib chiqadi avtomatik. A complete blockage of blood flow can cause a heart attack. Ya'ni
Mana shu joyda e'tibor qilamiz. A complete blockage. Ya'ni to'liq bloklangan, ya'ni to'silish qon oqimini to'liq to'silishi, blockage bo'lishi, complete blockage bo'lishi sabab bo'ladi heart attack. Mana shuni belgilab ketamiz. Heart attack, ya'ni heart attackni endi bir martaga shu nima ekanligini tushunmaydiganlar uchun ikkinchi ma'nosini aytib o'taman. Myocardial infarction, ya'ni miokard infarkti. To'liq bloklanish natijasida qon oqimi. Heart attack, ya'ni blok miokard infarktiga sabab bo'ladi. Heart attack degani yurak xuruji degani. Shuna to'g'ridan to'g'ri tarjima qilamiz. A treatment for coronary artery disease may include medicines and surgery. Deyapti. Ya'ni treatment uchun, ya'ni davolash uchun, ya'ni coronary artery disease'ni davolash uchun may include nimalar kerak bizga? Uzishiga bo'ladi medicines, medicine degan dorilar bo'lishi mumkin yoki surgery va surgery. Surgery degani o'sha jarrohlik yo'li bilan. Ana endi asosiy bitta sur choyli bilan tushuntirilgan tekstchaga keldik. Eating a nutritious diet. Getting regular exercise. And not smoking can help prevent mana aytayapti coronary artery disease and condition that can cause it. Nima deyapti? Ya'ni aytayaptiki davolash uchun demak bizga kerak bo'ladi ya'ni coronary artery disease medicines and surgery. Ana endi davomida aytyaptiki eating a nutritious diet. Demak, dietali oziqlanish, ya'ni dieta bilan ovqatlanish. Endi yana bitta narsaga e'tibor qilish kerak. Coronary artery disease'da yuqorida aytib o'tganimdek, devorlarda yog'lar to'planyapti, xolesterol to'planyapti. Shu joydan ham anglab yetish mumkinki, yog'lik narsalar, xolesterolli narsalarni to'liq cheklash kerak. To'liq. Ya'ni eating a nutritious dietga rioya qilish kerak har birta kasal. Keyingisi getting regular exercise. Bu degani mana shu kasallik bilan kasallangan, xohlagan bitta inson doimiy regular exercise bilan shug'ullanib borishi kerak. Doimiy getting regular exercise bo'lishi kerak. Undan keyin agar u chekuvchi bo'ladigan bo'lsa kasal, chekishni to'liq to'xtatish kerak, to'liq. Va gapni davom ettiradigan bo'lsa, bu yordam beryapti, nimaga yordam beryapti? Coronary artery disease'ni oldini olishga yordam beryapti. Prevent degani oldini olmoq. Mana shu coronary artery disease'ni oldini olishga yordam beryapti. And the conditions that can cause it. Ya'ni mana shunaqa holatlarni deyapti, oldini olishga sabab bo'ladi. Ya'ni nima sabab bo'ladi? Eating a nutritious diet, getting regular exercise and not smoking. Endi bu joyda umumiy to'xtalib o'tyapti bu narsani, chunki umumiy biz amal qiladigan narsalarni aytyapti. Nima deydi buni? Ya'ni hamma qilib biladigan ishni aytyapti. Hamma qilib biladigan ish bu. Eating a nutritious diet, getting regular exercise, not smoking. Bu
to'g'ragan bitta kasal qilinishi mumkin. Davom etamiz. Coronary artery disease also may be called that. Mana bu joyda yana kelyapti called. Called coronary heart disease. Ya'ni aytayaptiki koronar arteriya qon tomir kasalligi shuningdek yana nomlanishi mumkin coronary heart disease. Koronar yurak kasalligi deb ham. Mana bu joyda ikkinchi nomlanishini ham ko'rsatib o'tyapti. Endi mana bu rasmga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu picture this picture means a coronary artery disease condition. Ya'ni mana shu picturede tasvirlanayotgan mana bu narsa mana ko'rsatib o'tyapti o'zi plaque yuqorida o'qidik, bleashka dedik, blood clot aytsam other substance ya'ni boshqa moddalar bo'lishi mumkin blood clot deb. Ya'ni blood clot degani bu o'sha qon qoldiqlari. O'sha qonni ortiqcha bir to'planishi, qon laxtalari deymiz-ku, mana shunaqa narsalarni to'planishi. Natijasida mana nima bo'lyapti? Ikkala devorlari to'liq o'shib to'liq ham emas. Not complete. To'liq emas, lekin yaqinlashib boryapti complete blockage-ga. Chunki mana shu joyga uji yana ko'paygandan keyin substance-lar mana bu joy to'liq complete blockage can cause a heart attack bo'ladi. Ya'ni myocardial infarction-ga sabab bo'lishi mumkin. Va yuqorida aytib o'tdik, lack of blood flow. Mana bu joyda rasmda ko'rsatyapti. Coronary arteries mana ko'rsatyapti. Mana bular koronar tomirlar, arteriya tomirlari. Koronar arteriya tomirlarida masalan, mana bu joyda uji blockage bo'lyapti. To'silish. Mana shu joyda to'planib qolgan blood clot bilan bleashkalar. Va natijada nima bo'lyapti? Yurakka mana qon oqimi kamayapti. Lack of blood flow. Va natijada keyin hozir shu tekstni davomini o'qiymiz, bilamiz nimalarga sabab bo'lishini. Qanaqa simptomlar kuzatilishini. Unda davom etamiz. Simptomlariga keldik va nihoyat simptomlari qanaqa simptomslar kuzatilishi mumkin. Symptoms of coronary artery disease happen when the heart doesn't get enough oxygen rich blood. Mana bu joyda ahamiyat berishimiz kerak narsa. Coronar arteriya qon tomiri kasalligi simptomlari qachon sodir bo'ladi? Qachonki yurakka keladigan oxygen rich blood doesn't get enough bo'lganda, ya'ni kislorodga boy bo'lgan qonni yurakka yaxshi yetib, ya'ni yetarlicha kelmasligi natijasida coronary artery disease sodir bo'ladi. Ya'ni mana shu coronary artery disease simptomlari kelib chiqadi. Siz o'ylab ko'ring, the lack of blood flow bo'lyapti. O'sha yurakda. Ya'ni yetarlicha qon kelmayapti. U yetarlicha qon kelmadi degani, uni ichida kislorodli qon bo'ladi. Kislorodli qon albatta yetarlicha kelmagandan keyin coronary artery disease rivojlanadi.
uy kislorodga boy yetarlicha qonni o'tishi ham qiyinlashadi mana shu blokka yetib kelgan joyda. Qon tomirdagi o'sha bloklar tuzilib qolgan joyda. Kichkinagina torayib qolgan o'sha yo'ldan qanday qon kelishi mumkin yetarlicha. Coronary artery disease symptoms may include o'sha koronar arteriya kasalligi simptomlari o'z ichiga olishi mumkin. Birinchisi chest pain, cold angina. Ya'ni ko'krak qafasidagi og'riq deyapti. Cold angina. Mana bu joyda yana cold keldi. Cold angina. Ya'ni anginaga sabab angina deb nomlanadi. Ko'krak qafasidagi og'riq. Angina haqida o'zbek tilida bitta to'xtalib o'tishim kerak. Ya'ni umumiy bitta ma'lumot berib ketaman. Angina qanday bo'ladi? O'sha arteriya tomirlarini to'silishi natijasida ko'krak qafasidagi og'riq. O'sha angina, ya'ni angina deb nomlanadi o'zbek tilida. You may feel squeezing, pressure, nimada bo'lishi, heaviness, tightness, pain in the chest. Demak, sizni ko'krak qafasingizda og'riq bo'lgandan keyin, endi o'sha kasalni deylik, o'sha kasalni ko'krak qafasida og'riq bo'lgandan keyin u o'zini qanday his qilishi mumkin? Squeezing. Squeezing degani bu siqilish. Mana shu ko'krak qafasi juda ham siqadi. O'sha insonni juda ham siqib bir noodatiy holatga solib qo'yadi. Ko'krak qafasi siqilganday his qiladi o'zini. Keyingisi pressure. Pressure bu bosim. Ya'ni bosim kuchli og'riq bor. Og'riq bo'lgandan keyin ko'krak qafasida bosim bo'ladi. Keyingisi heaviness. Heaviness degani bu ya'ni og'irlik hissi. O'zin bir og'irday his qiladi kasal. Keyingisi tightness. Tightness degani bu taranglik. Tarang holatda bo'ladi-da shu ko'krak qafasini nimadir qilib shu og'riqni qoldirish kerak-ku. Tarang holatda o'zini saqlab turadi-da, og'riq siqib. Siqilish xuddi mana shunaqa holat bo'ladi. Ko'krak qafasida og'riq bo'ladi. It may be feel like somebody is standing on your chest. Ya'ni u o'zini like somebody is standing, ya'ni tik turganday ko'krak qafasi, ya'ni tik turgan holatda xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni bu kasallik tik turgan holatda xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni tik turgan holatlarda, ya'ni xuddi shunaqa hissiyotlar, ya'ni shunaqa holatlarni his qilishi mumkin. The chest pain usually affects the middle or left side of the chest. Mana asosiy bir o'sha og'riq bo'ladigan nuqtaga keldik. The middle. Birinchisi, keyingisi left side of the chest. Demak, ko'krak qafasidagi og'riq odatda usually affects ta'sir ko'rsatadi qaysi qismga, ya'ni qayerga? The middle, o'rta qism, ya'ni ko'krak qafasini o'rta qismiga ta'sir ko'rsatishi mumkin og'riq. Yoki deyapti chap qismiga, chap tomonga. Xuddi shunday. Ana endi davom etamiz. Activity or strong emotions can trigger angina deyapti. Bu degani, ya'ni siz trigger angina degani can trigger angina, ya'ni o'sha anginaga sabab bo'ladi. Nimalar? Birinchisi activity yoki strong emotions. Ya'ni juda ham bir nima deydi, activity, ya'ni aktiv harakatchan emotsiyalarga berilib ketgan holatda bo'ladi. Xuddi shunaqa holat. Ya'ni ko'krak qafasingizda agar og'riq bo'ladigan bo'lsa kuchli emotsiyaga berilib ketgan bo'ladi o'sha kasal.
There are different types of angina deyapti. Ya'ni bu o'sha anginani turlari. Anginani turli xil turlari bor deyapti. The type depends on the cause and whether rest or medicine makes symptoms better. Bu mana shu demak, the type depends mana shu turi deyapti on the cause, ya'ni mana shu sababga bog'liq. Mana shu turi shunaqa sababga bog'liq va yoki o'sha qolgan qismini yoki o'sha dori medicine deyapti, makes symptoms, ya'ni better simptomlarni yaxshilash mumkin. Mana shunaqa sabablarni bilib keyin dorilar bilan yaxshilash mumkin, simptomlarni oldini olish mumkin. In some people, e'tibor qilamiz mana shu joyda, ba'zi odamlarda, especially women, nima deyapti? Ayniqsa ayol kishilar, the pain may be brief or sharp and felt in the neck, arm or back. Ya'ni ayniqsa ba'zi odamlarda deyapti, bunaqa kasallik bo'ladi demoqchi. Ya'ni asosan ayniqsa ayol kishida the pain og'riq bo'lishi mumkin. Brief degani bu mana bu qisqa muddatli, qisqa og'riq bo'ladi yoki o'tkir bo'ladi. Yoki o'tkir og'riq. Ya'ni birdaniga boshlanadigan og'riqlar bor-ku, o'tkir. Va deyapti, u qaysi qismlarda og'riqni his qilishi mumkin? Aytib o'tyapti. Felt in the neck, ya'ni bo'yin qismida. Qo'l, ya'ni bilak tirsak qismida. Yoki orqa qismida. Chunki ko'krak qafasida og'riq bo'lyapti, shuning uchun orqa qismga ta'sir ko'rsatish ehtimoli katta. Keyingi sabablardan biri bu shortness of breath. Shortness of breath degani bu nafasni yetishmovchiligi, nafas kamayishi. Bu bo'lishi mumkin, ya'ni nimaga qanaqa bir holat kuzatilishi mumkin. You may feel like you can catch your breath. Ya'ni nafas yaxshi ololmaydi u odam. O'zini nafas yaxshi ololmayotgandek his qiladi. Shunaqa odam, ya'ni shunaqa kasallik bilan kasallangan inson. Keyingisi fatigue. Fatigue degani bu charchoq hissi. Ya'ni biladiku, bunaqa og'riq bo'lgandan keyin, bunaqa bir holatlardan keyin u inson avtomatik tarzda charchab qoladi. Charchoq hissi bo'ladi. If the heart deyapti, mana bu joyda e'tibor qilamiz. If the heart can pump enough blood to meet your body's needs, you may feel unusually tired. Agar yurak yetarlicha qonni tanaga bera olmasa, keraklicha qonni tanaga nasos sifatida pompalab berolmasa, you may feel unusually tired. Sen o'zingni noodatiy bir charchaganday his qilasan deyapti. Shu joyga bitta to'xtalish qilamiz. Unusually tired degani biz bilamiz, normal personda, ya'ni normal bir kishida odatda physical activity or mental activity qilganda u bo'lishi mumkin usually tired, ya'ni odatiy charchash. Chunki physical activity bilan mental activity bilan shug'ullanganda xohlagan bitta inson o'zini usually tired his qilishi mumkin, ya'ni odatiy charchash. Hammada bir xil bo'ladi narsa, lekin mana bu kasallikda
unusually tired bo'lyapti. Ya'ni odatiy charchash emas bu, noodatiy charchash. Keyingisi, symptoms of coronary artery disease may not be noticed at first depth. Mana bu haqiqiy bitta juda bir mahz ma'nolardan biri. Eng kerakli bir gaplardan biri. Shuncha narsani o'qiganimizdan, tushunganimizdan keyin bu kerakli gaplardan biri. Ya'ni simptomlari deyapti. Ya'ni coronary artery disease simptomlari not be noticed at first. Ya'ni birinchi bo'lib sezilmaydi. Inson mana shu kasallikka chalingandan keyin birinchi bo'lib bu kasallikni ya'ni simptomlarini sezmaydi, payqamaydi. Yana to'xtalish qilyapsiz. Mana bu joyni belgilab ketamiz. Sometimes ba'zida symptomlar only happen when the heart is beating. Heart. Demak, such as during exercises. Ba'zida deyapti, simptomlar faqat sodir bo'lishi mumkin, sodir bo'ladi. Qachonki, mana qachonki yurak, ya'ni yuragimiz beating heart, ya'ni yurak tez urganda. Yurak juda ham kuchli bir tez uradi-ku, mana shu kuchli bir tez urgan paytida mana shunaqa holatni sezishimiz mumkin, his qilish mumkin inson. Shunda shunaqa holatni his qiladi-ku, juda ham bir kuchli uradi yuragi. Mana shu, ya'ni bu yurak urishi o'z-o'zidan kuchli urmaydi. Ya'ni mana shu kasallik bilan chalingan o'sha inson tasavvur qilamiz va u qanaqadir bitta exercise qilyapti. Qanaqadir bitta jismoniy physical activity. Mana shu paytda bu seziladi. Mana shu paytda simptom seziladi. Kuzatiladi. Such as during exercise yapti. Ya'ni during exercise davomida beating heart bo'ladi yurakda. Ya'ni yurak tez urishi. Va keyin simptom sodir bo'ladi. As the coronary arteries continue to narrow, symptoms can get more severe or frequent. Ya'ni coronary osha arteriyalarga keladigan bo'lsak, arteriyalar kabi arteriyalar demak, osha qisqarish, ya'ni torayadi. Torayishda davom etadi deyapti. A simptomlari, bir qancha simptomlari yoki ya'ni ko'p uchraydigan, ya'ni frequent degani ko'p uchraydigan yoki deyapti, get more severe. Ya'ni bir qancha ko'proq simptomlarga olib kelishi mumkin. Ya'ni o'sha mana shu to narrow degani bu nima? Torayish degani, arteriyalarning torayishi. Mana arteriyalar toraygandan keyin xuddi shunaqa holat bo'lishi mumkin. A completely blocked coronary artery will cause a heart attack. Ya'ni bu joyda aytib o'tyaptiki, mana shunaqa qon tomirlar agar to'planishda davom etsa, qon tomirlar devorlariga, blyashkalar, blood clotlar, other substancelar to'planishda davom etsa, build up bo'ladigan bo'lsa, a completely blocked yuzaga keladi. Ya'ni a completely blocked degani bu bular katta to'siqda, ya'ni umumiy completely degani bu to'liq to'siq, completely blocked coronary artery will cause a heart attack. Ya'ni yurak xurujiga o'sha miokard infarktiga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa bu joyni qish shartmas, sababi bu heart attack mavzusiga tegishli, ya'ni myocardial infarction. Keyingi darslarda xuddi xohlasa, keyingi mana shu bir chiroyli bir tushuntirishlar bilan eng ko'p uchraydigan, masalan, cardiovascular system yoki kasalliklar yoki nervous system yoki farqi yo'q. Eng ko'p uchraydigan kasalliklarni olib chiqib, xuddi shunaqa tarzda tushuntirishlar, ya'ni
talabalar uchun medical inglesni yaxshi o'rganish uchun, yaxshiroq bir reading comprehension yaxshiroq oshirish uchun xuddi shunaqa darslarni davom etamiz olishni. Endi bu mavzuda xulosa qiladigan bo'lsak, juda ham xulosa qiladigan narsamiz o'zi aslida ko'p mavzudan, lekin mana bu rasm orqali xulosa qiladigan bo'lsak, yuqoridagi ma'lumotlar va pastdagi ma'lumotlar simptomlar orqali xulosa qiladigan bo'lsak, mana shu arteriyada, koronar arteriyalarda yog'lar, fats, kolesterol va boshqa moddalar, blood clot to'plandiki, bilishimiz mumkin koronar artery disease rivojlanayotganligini, ya'ni koronar arteriyalarda. Umumiy xulosa shu, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.